Shu tarzda aholi muammolarini manzilli o'rganish, ularga zarur yechim topishda maҳаллабай ishlash tizimi ham kutilgan samarani beryapti. Ishchi guruh vakillari mahallalarda uyma-uy yurib, har bir xonadon, har bir oiladagi sharoitni o'rganyapti. Katta-yu kichik bilan muloqotda bo'lyapti. Ularning fikrlarini tinglayapti. Ehtiyojmandlarga yer ajratilyapti. Yoshlarga esa munosib ish ham topib berilyapti. Bemorlarga tibbiy yo'llanmalar berilishi, qolaversa ishsiz ayollar va yoshlarni kasblarga yo'naltirilishi ham fikrimizning isboti bo'la oladi. Namangan viloyatida ayni yo'nalishdagi chora-tadbirlar misolida bir mavzuni sharhlaymiz. Bilasizmi, uchqo'rg'onliklarning eng katta boyligi nimada? Bu aslida uchqo'rg'onni mana bunday go'zal, betakror tabiatida. Bugungi uchqo'rg'onning eng katta drayverlari bu baliqchilik, limonchilik va qulupnaychilik. Bilasizmi, bugun uchqo'rg'onning 174 mingdan ortiq aholisi bor va ularning 70%dan ortig'i limonchilik va qulupnaychilik bilan shug'ullanadi. Ayniqsa baliqchilik borasida mana bu Norin daryosi ularga eng katta imkoniyatni taqdim etadi. Qurama mahallasiga yuqori nuqtadan bir qaranga, ular uchun tomorqa asosiy daromad maydoni. 70 ta qoralagan Abdumannob ota xonadondagi 10 sotixlik issixonadan birinchi ekinni o'zida 100 million so'm daromad qildi. Bir qarashda sal ishonish qiyin u, ammo bu haqiqat. 1 dekabrda uringanmiz ko'chatchilik bo'yicha. 120 mingda ko'chat, 20 ming dona ko'chatdi. Bodring, pomidor, baqlajon ko'chatlarini, bulg'or qalampir ko'chatlarini yetkizib berdik xalqimizga. Va mana shu joydan hozir 120 mingta ko'chatda 100 million daromad qildik. Va o'rnini hozir ko'rib turganingizda yana takroran ikkinchi hosilga ekdik. Iyul oyini oxirlarigacha boradi va avgustni 10-15igacha tozalab turib, 3-chi hosil ekamiz buni. Bugun tumanda maҳаллабай o'rganishlarda otani tajribasi 1600 dan ziyod xonadonda tatbiq etilmoqda. Ularning imkoniyatlaridan kelib chiqib, mas'ul banklar biriktirildi va issixonalar qurishga kirishildi. Tumandagi yoshlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan loyiha Yoshlar kichik sanoat zonasi. maҳаллабай o'rganishlarda kashf etilgan 11 nafar yoshlar loyihalari start oldi. Bu yigitlarning aksariyati xorijda ishlab yurgandi. Endi esa ular yosh tadbirkor. Mana biz ham mana shuncha davrdan beri biz ham o'zimizga joy ola olmayapti turdik. Prezidentimiz yoshlarga mana shuncha e'tibor qaratdi. Mana biz ham shunda shunisi nisbatan qarab turmaymiz. Biz ham ishlab o'zimiz qilmoqchimiz. O'zimizni biznesimizni qilyamiz. Moskvada ishlab kelganmiz o'zimiz. Mana shunaqa sexlarda ishlaganmiz. Samarali surib, mix chiqarganmiz Moskvada ham. O'zbekistonda ishlab o'zimizga foyda kiritamizda, xudo xolasa. Bilasizmi, tumanda 2 sektor hududiga qarashlik Istiqlol mahallasi uzoq yillar mahalla binosisiz yashadi. Mana bu ko'rkam mahalla binosi endi xususiy sherikchilik asosida qurildi. Tadbirkorni qo'llab-quvvatlash natijasida binoni yonginasida 200 nafar mahallani ishsiz xotin-qizlarni band ishga qaratilgan korxona ham qad rostlayapti. maҳаллабай yurishlar chin ma'noda qishloq aholisi hayotini o'zgartira olmoqda. 14 gektarlik maydonda bog' yaratayotgan Dildor opaga banklar ko'makdosh. Bu yerda mevali daraxtlar alohida mavzu. Pilyonka ostidagi qulupnaylar shu kunlarda bozorga chiqadi. Shu mahallada yashovchi 60 dan ortiq xonadon egalari shu yerga chiqib mehnat qilishadi. Ularni asosan temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarga berganmiz. Asosan bu ekkan qulupnayimizda 1 yilda 3 martadan hosil olamiz. Qulupnay ichiga mana ko'rib turganingizdek piyoz, sarimsoq piyoz ekib, biz qulupnay uzib xaridorga sotib, qimmatbaho uni simichga urug'lagan ekamiz. Eng asosiy gap esa, endi Dildor opa kooperativ asosida 300 ta ayollar, yoshlar va temir daftardagi xonadonlarga qulupnay ko'chatlarini yetkazib beradi. Bu 20 kunda ishga tushgan korxona. Tadbirkor bugun ichki va tashqi bozorga ham mahsulot sota boshladi. 50 nafar O'rdabuloq mahallasidagi ayollar daftardagi opa-singillarimiz ham shu yerda ish boshladi. Mehnatobod mahalla fuqarolar yig'inda o'tkazilgan mana bu yarmarkada 140 nafardan ziyod maxsus daftarga kiritilgan fuqarolarga qoramollar va qo'y tarqatildi. 20 ta xonadonga asalari uyasi, 76 nafar xotin-qizlarga tikuv mashinalari imtiyozli bank kreditlari asosida berildi. Tumandagi 26 ta ijtimoiy og'ir ahvoldagi oilalarga mana bu parrandalar beg'araz yordam sifatida yetkazib berildi. Muhimi har ishda aniq hisob-kitob borligi.